Yangi nömer aldım. Bir jörilerimge maqtanay. Shamshotga qilaman. Ko'tarmadi? Do'st jonga qilaman. Ko'tarmadi? Mahrezga qilaman. Bular qo'rqib ko'tarmayapti. Agar sizlarga shunaqangi titratadigan, qo'rqitadigan nomerlar kerakmi? 4 ta 7, 4 ta 8, 4 ta 0 nomerlar kerakmi? Odamni badanini jimirlatadigan nomer kerakmi? Mana shu akalarga murojaat qilinglar, sizlarga zo'r nomerlar topib beradi. Test profillarga kirib a'zo bo'linglar. Aksiyada zo'r nomerlari bor.